Mo'ynoq aholisiga 5 million so'mdan pul tarqatilmoqda. Aral dengizi qurishda eng ko'p zarar ko'rgan Mo'ynoq aholisiga 5 million so'mdan pul tarqatilmoqda. Bu haqida tuman hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Aral dengiz fojiasidan hammadan ko'p zarar ko'rgan Mo'ynoq tumani xalqi har tomonlama qo'llab-quvvatlash prezidentimizni e'tiborida deyiladi xabarda. Bir martalik pul yordami uylarga avtomashinalar orqali borib tarqatilmoqda. Manba kun.uz